Gummasizligi har doim o'chiradi bo'ladigan joy ko'rsataman. Ketdi. Mazali, arzon, oddiy, halol, cho'ntakka ham kelmas malol. Gummaxonimga kelasiz, qorningizni to'yg'izasiz, yana kelaman deb ketasiz. O'zi yoshlikdan gummani yarasa yaxshi ko'raman, xonimni вообще yaxshi ko'raman. Yomon yoqadi-da, mazza qilib yeyman shu gummaxonimni. Gummani rosa yaxshi ko'rar ekanlar. Kartoshkani shundoq ichini olsangiz, saryoni hidi gupillab turadi. Manga o'xshagan mayingina. Sosiskali pirojki. Sosiskasi original Sag'bona sosiskasi. Oldin gummalarni ko'chada yeb ketilardi, turib turib. Hozir mana bemalol o'tirib komfort joyda yesa bo'ladi. Dunyoda McDonald's bo'lsa, bizda gummaxonim bor. Gummaxoniminglar zo'rda. 24 soat ishlaydi akalar. Yandex брат lar bemalol kelaverasizlar. Bu filialimizda ham non choy bepul. Har doim issiq, har doim mazali. Endi mana yeb ichib yuborganinglar pulni to'lab yuborsanglar bo'ldi. Endi mana shu yerda to'layan. Yo'q, qo'yavering, o'zimiz to'laymiz. Sala odam noqulay bo'lyapti. Yo'q, o'zi arzimagan. Bolalikdan birga o'sgan do'stlarni umri uzoq bo'lsin. Hammasini boriga shukur. Bitta yurakchan bosib qo'ysanglar, juda xursand bo'laman.